Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar. Bugungi tadbirimiz mehmonlari hamda ekran orqali bizni tomosha qilib turgan millionlar muxlislar. Bugun O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi hamda professional futbol ligasining yangi mavsum oldidan o'tkazilgan Superliga qura tashlash marosimi hozir e'tiboringizga havola etiladi va uni ochiq deb e'lon qilamiz. Yangi mavsum boshlanayotganligi bilan chin qalbimdan tabriklaymiz. Yangi mavsumda barcha klublarga hamda chempionat yuqori saviyada o'tishini ta'minlayotgan mas'ullarga avvalambor omad tilab qolamiz. Bu mavsum avvalgilardan ko'p jihatdan farq qiladi. Chunki xabarlar bor, o'tgan mavsumlarda, o'tgan davrlarda chempionatning saviyasi ham pastroq edi va muxlislar shu orqali stadionlarga kamroq tushar edi. Hozirgi kunda bu narsani keng ko'lamda o'ylab chiqib va yangi formatda qildik va bu o'zgarishlar avvalambor futbol muxlislarni chempionatimizga bo'lgan qiziqishini oshirish maqsadida amalga oshirilyapti. Shu orqali klublarni saviyasiga qarab terma jamoalarda ham mustahkam yaxshi o'ynaydigan yigitlarimiz, ya'ni terma jamoaga munosib sanaladigan futbolchilarimiz Men so'ladi, zo'r o'tdi. Organizatsiyasi chiroyli chiqdi. Birinchi tur bizga Sug'jonov komandasi chiqdi. O'ylaymanki, ikkinchi tur qiziqarli bo'ladi, chunki Bunyodkor bilan o'ynaganmiz. Bunga biz ham o'yin qiziqarli. Birinchi turda o'ylovdik, lekin ikkinchi turga shubha qildik. Amaga olmadi. Mana bugun ko'rib turganingizdek, ajoyib tarzda Superliga qura tashlash marosimi bo'lib o'tdi va bugungi aynan Sug'jonovni bu mavsumda ishtiroki biz uchun juda xursandchilik bilan kutib olindi. Jizzax viloyatida ham o'ylaymizki, mavsum davomida albatta hamma jamoalarda chiroyli va mazmunli o'yinlar va chiroyli mavsumda o'tkazamiz degan umiddamiz. Sug'jon jamoasi birinchi turda Paxtakor bilan safarda o'ynaydigan bo'ldi va o'ylaymanki, mana shu o'yin juda ham qiziqarli bo'ladi. Sababi kim mavsum davomida, ya'ni yig'in davomida biz Paxtakor jamoasi bilan ham o'rtoqlik uchrashuvini o'tkazdik va bundan tegishli xulosalar chiqarib, mavsumga munosib tarzda tayyorgarlik ko'rishga harakat qilamiz. Shunchalik nelki bo'lib ketdiki, hatto ro'y shamol bo'lsa ham yig'ib tushadigan bo'ldi. Futbolchilar studiyada uchta chaqiradigan bo'ldi. To'g'rimi yo'q? Agar shu nelki bo'lsa, o'ttachasi ham bo'ldi. Yaki kurashlarni plankasini ko'tarsak. Qanaqa bo'ladi? Futbol tezlashadi. Siz to'g'ri, kam o'ynasan, o'yin kamroq to'xtaladi. Futbolchilarga ham qiziqarliroq manzara o'ynash, murabbiylarga ham qiziqarliroq, hakamlarga ham eng kerakli muxlislarga tomoshabob futbol bo'ladi. Tez futbolda muxlislarimiz ko'rishni xohlashadi va ularning talabi ham aynan shunaqa. Futbol deganimiz o'ziga xos spektakl, kerakli joyda bir xillarda ayyor degan ishlatiladi. Lekin haqiqatan ham o'yinni tezligini, saviyasini tushiradigan narsa o'sha sahargi ham boyib o'tganingdek o'sha shamol bo'lib, namoz shamol bo'lgan dumalab tushadi. O'shanga o'xshab narsalar yo'q hisob, men o'ylaymanki, muxlislar bor va chiroyli o'yin bor. Men bu narsaga za. Biza xohlardikki, ayniqsa jurnalistlar, muxlislar endi futbol ichidagi juda yaxshi ishlashadi. Men uch kun ishlagan narsalar yo'q qolsa, endi bu yerda to'rtta bosqich bo'lgandan keyin oldiga olti bo'lib ketmasligini xohlaymiz shu narsa. Agar mana shu narsa yo'q qolsa, o'yin saviyasi o'z-o'zidan kuchayib ketadi. Buni komandalar juda yaxshi biladi. Shu narsa bo'lmasa bo'ldi. Rahmat. Rahmat, hamma degan bor e'tiboringiz uchun.